muslima ayolning vazifalari qur'oni karimni yodlash tushunib amal qilishning muhimligi muslima singlim alloh taoloning ulug' kalomini qodir bo'lgancha yod olish uni tushunib amal qilishga qattiq e'tiborli bo'lish ham muhim amallardan hisoblanadi qur'onni yod olgandan so'ng uni xotirda tutib turish qiyin ish bo'lgani sabab doimiy takrorlab yurish lozim abu muso roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam qur'onga hushyor bo'ling jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki albatta u qochoqlikda tushovdagi tuyadan ham tezdir dedilar qur'oni karimni tadabbur va tavoze ila ma'nolarini tadabbur qilgan holda tilovat qilish lozim bo'ladi uni tezlik bilan hatm qilgan kishi mo'jiz ma'nolarga hikmatiga tushunmay qolishi mumkin rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim qur'onni uch kundan kam muddatda o'qisa hech nimani tushunolmay qoladi deb ogohlantirganlar alloh taoloning bandalariga nisbatan fazli qandoq buyuk bo'lsa kalomining fazli ham boshqalardan shunchalik ortiq bu muborak kitobni ushlash o'qish uchun kishi jisman pok bo'lishi mukammal tahoratli bo'lishi shart bu haqda rasululloh sollallohu alayhi vasallam qur'onni faqat pokiza kishi ushlasin deb ko'rsatma berganlar qur'on oyatlari inson xotirasidan tezlik bilan o'chadigan xususiyatga ega bo'lib buni faqat ko'p takror qilish bilan bartaraf etish mumkinligini aytildi xo'sh biror yod olgan sura va oyatlarni unutgan kishi bu haqda gapirmoqchi bo'lsa nima deyishi lozim bo'ladi imom muslimdan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam birortangiz falon falon surani unutib qo'ydim deb aytmasin balki u o'zi unutgan emas unuttirilgandir dedilar ilohiy kitoblarga iymon keltirish muslima ayol qur'onga iymon keltirgandan so'ng alloh taolo nozil qilgan boshqa haq kitoblarga ham ishonishi lozim bu ilohiy kitoblar hikmat va ilmni o'rganish bandalarni kirlikdan poklash olamlarga parvardigorning hujjati o'laroq nozil etilgan bu haqida qur'oni karim shunday xabar beradi darhaqiqat biz payg'ambarlarimizni ravshan narsalar ila yubordik va ular ila kitob hamda odamlar adolatda turishlari uchun mezon tushirdik va temirni tushirdik unda katta kuch quvvat va odamlar uchun manfaat bor alloh kim o'ziga va payg'ambarga g'oyibona yordam berayotganini bilishi uchun albatta alloh kuchli va azizdir alloh taolo boshqa payg'ambarlarga nozil qilgan bu kitoblar qaysi va u kimlarga tushirilgan birinchi tavrot uni alloh subhana va taolo ala muso alayhissalomga tushirgan bo'lib bani isroilning eng ulug' manbasidir bu haqida qur'onda biz tavrotni nozil qildik unda hidoyat va nur bor u bilan u zotga taslim bo'lgan payg'ambarlar allohning kitobini muhofaza qilishga mukallaf bo'lgan rabboniylar va ahborlar yahudiy bo'lganlarga hukm yuriturlar ular bu kitobga guvoh qilinganlar odamlardan qo'rqmanglar mendan qo'rqinglar mening oyatlarimni arzon bahoga sotmanglar kim olloh nozil qilgan narsa ila hukm yuritmasa o'shalar kofirlardir deb xabar berilgan ikkinchi injil alloh taolo ala iso alayhissalomga nozil qilgan kitob ularning izlaridan iso ibn maryamni o'zidan oldingi tavrotni tasdiqlovchi qilib yubordik unga injilni berdik unda hidoyat va nur bor u o'zidan oldingi tavrotni tasdiqlovchidir u taqvodorlar uchun hidoyat va mavizadir uchinchi zabur dovud alayhissalomga tushirilgan to'rtinchi qur'oni karim alloh taoloning to qiyomatgacha keladigan bandalarga dasturu amal o'laroq muhammad sollallohu alayhi vasallamga nozil qilingan so'nggi kitobi bo'lib bu Bo haqida ramazon oyiki unda odamlarga hidoyat hamda hidoyatu furqondan iborat ochiq bayonotlar bo'lib qur'on tushirilgandir Bo u o'zidan oldingi kitoblarni haq ekanini e'tirof etgan holda ularning hukmlarini bekor qilib nozil bo'lgan va biz senga kitobni haq ila o'zidan oldingi kitobni tasdiqlovchi va uning ustidan nazorat etguvchi qilib nozil qildik boshqa ilohiy kitoblardan farqli ravishda qur'oni karim rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qanday nozil qilingan bo'lsa bir dona harfiga ham o'zgarish yetmagan holda qiyomatgacha saqlanadi alloh taolo bu haqida albatta zikrni biz nozil qildik va albatta uni biz muhofaza qilurmiz deb xabar bergan mana shu oyati karimadan ham ko'rinib turibdiki qur'on qiyomatgacha haloyiq uchun hujjat bo'lib qoladi undan oldingi kitoblar esa faqat o'z qavmiga xos bo'lib o'zidan keyingi yangi shariat kelishi bilan hukmlar bekor bo'lgan mazkur ilohiy kitoblarni alloh taolo o'zgarishdan asramagani tufayli vaqt o'tib kishilar tomonidan ma'nolari buzilgan ichiga aslida mavjud bo'lmagan ma'lumotlar kiritilgan yoki ba'zi qismlari olib tashlangan alloh taolo bu haqida yahudiy bo'lganlardan kalimalarni o'z joyidan buzib o'zgartiruvchilar bor va kitobni o'z qo'li bilan yozib so'ngra uni arzon bahoga sotish uchun bu allohning huzuridan deydiganlarga halokat bo'lsin ularga qo'llari bilan yozgan narsalardan halokat bo'lsin ularga topgan foydalaridan halokat bo'lsin deb xabar bergan mazkur oyati karimalardan ham ko'rinib turibdiki Qur'on karimdan boshqa barcha ilohiy kitoblar mansux bo'lgan va o'z qavmi tomonidan buzib yuborilgan